past simple o'zbek tiliga o'tgan zamon hisoblanadi o'tgan oddiy zamon hisoblanadi bunda ish harakatlar o'tgan zamondagi ma'lum bir nuqtada boshlanib o'sha davrni o'zida o'z nihoyasiga yetgan bo'ladi mana misol uchun aytaylik was an austrian musician and composer he lived from 1756 to helvdfrom He started composing at the asn thirty five years old when he died demak bu yerda ya'ni bu yerda Mozart, ya'ni u o'tmishda bo'lgan inson ya'ni tarixda yashab o'tgan inson ya'ni ma'lum bir o'sha bir paytda tug'ilib o'sha paytda ijod qilgan va vafot etgan o'tgan zamondagi shaxs haqida gap ketyapti bu yerda o'tgan zamonni belgilarni bildiruvchi was o'tgan zamonni bildiradi ya'ni o'tgan uh, zamonda bo'lgan ya'ni musiqachi bastakor bo'lgan yashagan vat yashagan o'sha o'tgan zamonda yashagan uh, va u boshlagan uh, besh yoshida ijodini boshlagan bo'lsaa boshlagan bu ham o'tgan zamon va yozgan o'tgan zamonda uh, bastalagan yoki yozgan va yana vaz o'tgan zamonni bildiradi o'ttiz besh yoshda edi ya'ni o'tgan zamon shu u vafot etgan paytda demak de, de, u vafot etgan paytda shu yoshda edi ya'ni o'ttiz besh yoshda edi bu ish harakatlarning hammasi o'tgan zamonda sodir bo'lyapti misol uchun bu yerda liveit started rot was died bu fe'llarning hammasi o'tgan zamonda hisoblanadi ana endi fe'llarimiz o'zi ikkita guruhga bo'linadi to'g'ri fe'llar va noto'g'ri ya'ni regular va irregular fe'llar hisoblanadi regular fe'llarga ya'ni to'g'ri fe'llarga o'tgan zamon shaklini yasayotganimizda idi o'tgan zamon qo'shimchasi idi qo'shamiz mana misol uchun to'g'ri fe'llarga leaveit idi bor started idi qo'shilgan rot yo'q was yo'q va died idi bor demak mana shularda mana shu fe'llar emas, to'g'ri tuzlanuvchi fe'llar hisoblanadi ana endi noto'g'ri tuslanuvchi fe'llarimizda esa noto'g'ri tuzlanuvchi fe'llarimizda ed olmaydi ya'ni ularning o'zini maxsus ikkinchi shakllari bor ya'ni misol uchun rot yozdi ya'ni bu o'tgan zamon fe'lning ikkinchi shakli deb aytiladi fe'lning birinchi shaklida esa write hisoblanadi biz rihtga ed qo'sha olmaymiz uning o'tgan zamon shakli o'zini maxsus shakli bor bu roud bo'lib ketadi demak mana shu roud fe'lning ikkinchi shakli ya'ni o'tgan zamonda rouddan foydalanamiz yoki bo'lmasam vos vos ham fe'lning o'tgan zamondagi shakli bu ham noto'g'ri fe'l hisoblanadi noto'g'ri tuslanuvchi fe'l hisoblanadi misol uchun m is ar hozirgi zamonda ishlatilsa o'tgan zamonda esa bular was yoki wo shakllarida bo'ladi demak o'tgan zamonni yasash uchun demak dan foydalanamiz deb aytdik masalan i work in a travel agency now hozir men sayohat agentligida ishlayman before that i worked in the department store lekin oldin men uh, do'konda ishlaganman deb aytadigan bo'lsak worked demak mana bu o'tgan zamonni bildiryapti ana endi uh, they invited ular taklif demak o'zbek tiliga d ya'ni o'tkazmo qo'shimchasi sifatida tarjima qilinadi to the party ular bizni bazmga taklif qilishdi but we decided mana bu yerda ko'rib turibsiz idi yoki bo'lmasa di o'tganmonni yasayapti demak biz qaror qildik bormaslikka deb aytilyapti the police stopped me on my way home last night o'tgan kecha meni uyga qaytishimda politsiya to'xtatdi id qo'llanyapti ba'zi fe'llarimizda urg'u oxirgi ahır, harfga tushganda ikkilanadi mana misol uchun stap bu yerda bitta p qo'shib qo'shilyapti kuş, Ya'ni ikkilanyapti xuddi shunaqa holatlar bo'ladi ana endi bu past simpleimizni quyidagicha shakllanadi ya'ni gapda birinchi ega keladi ana undan so'ng fe'lning ikkinchi shakli yoki bo'lmasa fe'lning idili shakli va undan so'ng to'ldiruvchi va aniqlovchi keladi uning inkor shakli yoki bo'lmasa so'roq shakllarni yasashda biz did ko'makchi fe'ldan foydalanamiz mana misol uchun subjekt ya'ni gapning egasi plyus did plyus not plyus felning birinchi shakli va plus to'ldiruvchi va aniqlovchi ya'ni complment modifierlarni ishlatamiz agar gapda complement modifier bo'lsa kelmasligi ham mumkin bunda felning birinchi shaklini ishlatishimizga sabab bu yerdagi did ko'makchi fe'li o'tgan zamonni bildiradi shu sababdan ham biz diddan foydalanganimiz uchun bu yerda fe'lning ikkinchi shaklidan ishlata olmaymiz so'roq shaklida did ko'makchi fe'li egadan oldinga o'tadi masalan did plyus subject ya'ni ega plyus fe'lning birinchi shakli plyus compliment ya'ni to'ldiruvchi va undan so'ng esa bo'ladigan -e bo'lsa modifar ya'ni aniqlovchi keladi ana endi bularning bularga javob berishda işte, yes i do ıı, yes i did yoki bo'lmasa no i didn't kabi javob beramiz ya'ni qaysi ko'makchi fe'l yordamida savol bersak mana shu ko'makchi fe'l yordamida biz javob berishimiz kerak bo'ladi past simplening special question ya'ni maxsus so'roq shakli ham mavjud ya'ni maxsus so'roq shakli so'roq shaklini yasaganimizdagi diddan oldin ya'ni did ko'makchi fe'ldan oldin keladi um, misol uchun bizda maxsus so'roq olmoshlarimiz bor when qachon where qayerda why nima uchun kabi mana shu kabilarimiz albatta gapda ko'makchi fe'lda oldin kiradi ya'ni maxsus so'roq so'zlarimiz plyus did plus subject plyus va fe'lning birinchi shakli shu tarzda davom etib ketadi yani ana endi shu formulalarimizni misollarda ko'rib chiqamiz misol uchun laura passed her eam demak passet idi o'tgan zamonni bildiryapti her exam because she studied very hard demak bu yerda uh, stadied mana bu yerd ko'rib turibsiz idi qo'shilyapti demak laura gapda ega ya'ni subjekt passed pastga ya'ni o'tmoq fe'liga idi qo'shilgan ya'ni o'tgan zamonni bildiryapti laura o'tdi nimadan o'tdi her exam uni imtihonidan o'tdi demak ega ening ikkinchi uh, shakli va to'ldiruvchi chunki because she u stadied o'qidi yani bu fe'lning ikkinchi shakli very hard juda yam qattiq endi bu modifier ya'ni holat hisoblanadi qay tarzda o'qidi juda yam qattiq o'qidi kabi uh, aytiladi ana endi talaffuz qilayotganimizda stap pt albatta pini ikkilanishi haqida aytib o'tib ketdim va stady stady fe'li ya'ni y harfi bilan tugaydi ya'ni o'zbek tilida y harf bilan tugaydi va u unli plyus undosh plyus y bilan tugagani sababli y harfi tushirib qoldiriladi da va uning o'rniga ya'ni i harfi qo'yamiz ya'ni y tushirib qoldirib uning o'rniga i qo'yamiz agar shunga o'xshagan ya'ni undosh d undosh plyus y tugaydigan bo'lsa xuddi shu tarzda yasaymiz buni mavzu shu shunga doir bo'lgan mavzular o'tilgan shu videolarni qidiradigan bo'lsangiz albatta buni batafsil o'rganib olishingiz mumkin demak noto'g'ri tuslanuvchi fe'llar deb aytdik masalan Write, wrote, and yani he wrote the Python liners. Mozart write more than 600 pieces of music. See, so, and a Kurmok, We saw Alice in town a few days ago. The Macbeth, Alice, shaharda Barnett, and Alden demak past simplega ya'ni o'tgan zamonga ishora qiluvchi signal so'zlardan biri bu ko'rib turibsiz ego hisoblanadi demak so bo'lishiga sabab asosan bizda ego so'zi turibdi ya'ni a few days ago bu past simpleni bildiradi go go it deb yasay olmaymiz uning o'tgan zamon shakli went bo'ladi buni albatta noto'g'ri fe'llar deb qidirsangiz noto'g'ri fe'llar chiqadi shundan o'rganib olishingiz mumkin i went to the cinema. three times last week demak ki, o'tgan hafta men uch marta kinoteatrga kinoga bordim demak ki, went go out deb ayt olmaymiz go out bo'ladigan bo'lsa xato hisoblanadi va o'tgan zamonni bildiruvchi signal so'zimiz last week bu yerda Shot. ba'zi bir fe'llarimizning o'tgan zamondagi shakllari ham hozirgi zamondagi uh, shakllari ham bir xil bo'ladi mana misol uchun shot. Shot. Uh, yopmoq yopdi kost narx turmoq kost narx turgan edi uh, kat kesmoq kat bo'ladigan bo'lsa yana o'sha şey kesmoq degan ma'nolarni bildiradi demak shu kabi ba'zi bir fe'llarimiz bor bularning o'tgan zamonda ham shakllari o'zgarmaydi masalan it was cold sovuq edi so i shut the window shu sababli derazani yopib qo'ydim ak bu yerda ko'rib turibsiz felda o'zgarish bo'lgani yo'q demak deb o'tildi yuqorida did yordamida yoki bo'lmasa didn'nt yordamida yasaladi va bulardan so'ng fe'lning birinchi shakli kelishi haqida eslatib demak misol uchun i enjoy i enjoy it men zavqlandim she saw u ko'rdi they went ular bordi ular bordilar so'roq shaklida ko'rib turibsiz did egadan oldinga o'tadi ya'ni did you enjoy va fe'lning birinchi shakli ko'rib turganingizdek fe'lning birinchi shakli did she see? did they go ana endi inkor in, shaklida egadan so'ng didn't foydalanamiz uning qisqartirma shaklini ko'rib turibsiz not va uh, an ya'ni n harfidan so'ng apostrof va t ya'ni t harflarini qo'yish orqali yasadi i didn't enjoy men zavqlanmadim i didn't see men ko'rmadim i didn't go men bormadim demak mana shunday qilib tarjima qilinadi misollarda i enjoyed the party a lot did you enjoyit demak like men uh, bu yerda past simpleni beruvchi so'zimiz enjoy it men bazmdan baz maza qilib rohatlandim bu yerda esa did sen bazmdan rohatlandingmi kabi ishlatilyapti how many people did they invite to the wedding ular to'yga necha kishini taklif qilishibdi demak mana bunimiz bizni maxsus so'roq olmoshimiz ya'ni how many gapda birinchi keladi dedik how many people nechta odamni did uh, they invite to the wedding ular bazmga taklif qilishibdi i didn't buy anything because i didn't have any money demak bu yerda ham didn't buy inkor shakli didn't have past simple ning inkor shakllari did you go out no i didn't javob berishni ham aytib o'tdik no i didn't yoki bo'lmasa yes i did kabi javob beramiz ba'zan do gapda ham mustaqil fe'l ham ko'makchi fe'l bo'lib kelishi mumkin what did you do at the weekend hafta oxirida nima qilding demak bu yerda birinchi kelgan di ko'makchi fe'l va bu felimiz bo'ladigan bo'lsa bu asosiy fe'l bo'lib kelyapti ya'ni siz what did you at the weekend deb aytadigan bo'lsangiz xato -oh, hisoblanadi yoki bo'lmasa i didn't do anything men hech narsa qilganim yo'q demak bu yerdagi did ko'makchi fe'l bu do esa asosiy fe'l bo'lib kelyapti i didn't anything deb aytadigan bo'lsangiz xato -oh, hisoblanadi yani mana bu yerda bu narsani ko'rishinmiz mumkin yaqqol kabi ko'makchi fe'llarimizning ya'ni tlariig o'tkazmovc shakli was wer hisoblanadi va ularning so'roq inkor shakllari ham o'zidan yasaladi bunda i he she it kabi olmoshlarimizga was yoki inkor shakli wasn't we you the kabi olmoshlarimizga esa biz were va were notlardan foydalanamiz ularning so'roq shakllarida wor gapda egidan oldinga o'tadi masalan was o gapn egidan oldinga o'tgan mana misol uchun i was annoyed men meni achchig'im chiqqan edi like, demak o'zbek tiliga edi deb tarjima qilamiz because they were late chunki ular kechikishgan edi ko'rib turganingizdek they wer i was uning so'roq shaklida was oldinga o'tadi masalan was the weather good when you were on holiday ta'tilga borganingda ob havo yaxshimidi yaxshi edimi bu yerda was a so'roq bu yerda borganingda o'sha yerda bo'lganingda deb tarjima qilamiz they they were were not able to come because they were so ular shu qadar bandligi sababli kela olishmadi ya'ni kelishni uddasidan chiqishmagan edi o'tgan zamon i wasn't angry. So I didn't eat anything demak wasn't bu yerda o'tgan zamon va bu yerda esa didn't o'tgan zamonni bildiradi did you go out last night Oh, were you too tired? demak did o'tgan zamonni ya'ni tashqariga o'tgan kecha chiqdingmi demak last night bu yerda o'sha uh, past simple ga uh, ishora qiluvchi bizning signal so'zimiz desak ham bo'ladi were you too tired? yoki charchaganding. bu yerda were hisoblanadi demak like, past simple haqidagi qisqacha ma'lumotlar mana shulardan iborat